O'zi Revitga 2 marta bossangiz, har doim 2 marta bossangiz, bu nima qilishingizdan qat'iy nazar, qanaqa komandaga kirishdan qat'iy nazar 2 marta bosasiz Revitda. Apteka bitta bossangiz bo'ldi, kirib ketasiz. Buni 2 marta bossangiz kiradi. Qani 5 minut tushuntiraman, 5 minut 10 minut tushuntiraman, keyin orqamizdan o'sha 5 minut 10 minutdan keyin bajarib ketaveramiz. Bo'ldi. Agar polniy va darsni tushuntirib berib, keyin buni qiladigan bo'lsangiz, uyda yoki uydan ko'rib, bunda esda qolmaydi. Da. O'shaning uchun buni chiqib ketaman, orqamizdan bajarib ketaveramiz. Qarang, Revit ochgan holatimizda xuddi shunaqa oyna hosil bo'ladi bizda. Qarang, bunaqa oyna hosil bo'lgan vaqtda bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, chap tomonda model и семейство turibdi. Bu ikkalasining farqi nimada? Modelda qarang, ko'radigan bo'lsangiz, открыть и создать turibdi. To'g'rimi? Открытni tushuntirib beradigan bo'lsam, открыть bu sizga qandaydir model bo'ladigan bo'lsa, ya'ni fayl tayyor ishlangan papka bo'ladigan bo'lsa, открыть qilib kirishingiz mumkin. Tayyorini olish uchun. Siz qandaydir, misol uchun, noldan mana hozir proyekt boshlayapmiz, to'g'rimi? Noldan boshlamoqchi bo'lsak, har doim sozdать qilib, o'zini adresga shablonlar bor, shablonni belgilab kirib ishlab ketamiz. И семействоda nima? Misol uchun sizni семейство открыть. Открыть tushuntirib beradigan bo'lsam, qandaydir tayyor семейство bo'ladigan bo'lsa, sizda открыть qilib kirib olasiz. Tayyor семейство nima degani? Tayyor семейство misol uchun men eshik, to'g'rimi? Eshikning modeli bo'ladi. Yoki mana bu parta, stol, o'shalar tayyor modeli bo'ladi. O'shalarni открыть qilib, семейство bo'limida открыть qilib olib kirib ishlab ketsangiz bo'ladi. Семейство bo'lsa, mana qarang, семейство sozdать bu qandaydir model, misol uchun Revitda o'zida modellar bo'ladi-da, tayyor. O'shalarni olib ishlab ketamiz. Agar qandaydir model bo'lmasa, misol uchun sizga kerak telefon modeli, to'g'rimi? O'sha narsani семейство sozdать qilib, yasab ishlatib ketasiz. Keyin mana семействоda shu turadi, kerak paytida через уже открыть orqali ochib olaman, o'sha. Только сейчас, секунду, вопрос. Вот здесь что пишет у меня? Bizda hozir noldan proyekt boshlayotganimiz uchun model и sozdатga kiramiz. Sozdатga kirdim. Qarang, sozdатga kirgan vaqtimizda bu yerda xuddi mana shunga o'xshagan oyna hosil bo'ladi. Fayl shablon. Shablon kiradigan bo'lsak, bu yerda bir nechta arxitekturaniki, konstruksiyaniki, bu elektrikani shablonlari bor. Bu shablonlar o'zini, misol uchun, Revit shablonlari. Biz bu shablonlardan foydalanmaymiz. Sababi mana robot stolni ko'radigan bo'lsak, mana bu joyda adeskani 2019 adeskani ayir shabloni bor. Xuddi mana shu shablondan foydalanib ketamiz. Gruppaga bularni tashib qo'yganman. Endi qarang, sozdать shablonni obzor degan joyga bossak, bizda qaysi joyda, ya'ni shablonimiz turgan bo'lsa, o'sha joydan olib ishlatsak bo'ladi. Ya'ni robot stol turibdi, adeska shablon. Mana. Endi qarang, buni nima qilamiz? Ushimiz и открыть qilib kiramiz. Undan oldin mana bu joyga o'sha shablonimizni chiqarib qo'ysak bo'ladi. Har doim qandaydir proyektni olib sozdать qilayotgan vaqtimizda mana shu joyga shablon kiradigan bo'lsak, bu joyda qo'shilib turadi. Buni qanday qilib chiqarib qo'yamiz? Qarang, xuddi bu yerda fayl bor, faylga kiramiz и parametr, ya'ni настройкаga kiramiz. Настройкада bu yerda fayl degan bo'limga o'tamiz. Faylga o'tadigan bo'lsam, mana bu joyda ko'rayotgan bo'lsangiz, shablonlar turibdi. Ya'ni bu yerda Revit o'zining shablonlari. Mana shu joyga qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Qanday qo'shamiz? Bu yerda plus belgisini bossam, plus bosdim, рабочий stolga o'taman. Bu yerda adreska shablon. Ya'ni открытni bosaman, bu joyda mana paydo bo'ldi. Eng pastda turibdi. Agar bu joyda qanaqadir shablon sizga kerak emas, o'chirmoqchi bo'lsangiz, shablonni ustiga tanlaysiz, minusni bossangiz o'chadi. Okey, bosdik. Yani faylga kiraman. Bu yerda mana sozdать turibdi, to'g'rimi? Sozdать proyekt. Proyektga bosaman. Bu joyda endi ko'radigan bo'lsangiz, eng pastda turibdi mana. Adreska proyekt ayir 2019. Bosdim, o'shani belgilayman. Okey bossam, bizda nima bo'ladi? Ochishni boshlayapti. Qani, bu yerda pastni ko'radigan bo'lsangiz, foiz ketyapti. Sababi ishlayotgan programmamiz Revit 2024. 2024 bo'lganicha 2019 shablonni ochyapmiz. O'sha sabab obnovit qilib oladi. Ya'ni obnovit qilib o'ziga moslab olib, keyin ochadi. Bu 100 bo'lgandan keyin ochiladi.
Xo'sh, qarang, biz ochgan vaqtimizda har doim xuddi mana shunaqa proyekt ochiladi. Ya'ni Revit'ni ochdik, nima bo'ldi? Adreski shabloni ochildi. Ochilgan vaqtda xuddi mana shunaqa bo'lib ochiladi. Endi qarang, biz birinchi ishni boshlashdan oldin nima qilamiz? Ya'ni qandaydir binoni chizishimizdan oldin urg'unlarni, ya'ni balonlarni aniqlab olamiz, to'g'rimi? Misol uchun fundament qancha balonlikda, podval qancha bo'ladi balonligi, birinchi etaj, ikkinchi etaj qanaqa balonlikda bo'ladi, atmetkalari olishimiz kerak bo'ladi. Atmetkani qanaqa qilib olamiz? Fasad. Ya'ni ko'radigan bo'lsangiz, chap tomonda fasad bor. Fasad model. Tam. Fasad model. Von fasad. Fasad modeli kiramiz birinchi o'rinda. Fasad modeli kirib ochganimizda qarang, bizda yuzli, severniy, zapadniy, ya'ni shimol, sharq, g'arb, janub tomonlar ochiladi. Birinchi o'rinda yuzli kiraman. Farqi yuzli kirsangiz ham, severniy kirsangiz ham hammasida bitta narsa ochiladi. Ya'ni bitta bo'lib ochiladi. Yuzli kirdim. Buni qarang, men planni tushuntirib beradigan bo'lsam, etaj 01 ga o'taman. Mana bizni bu ishlash oynamizning sentri, ya'ni bu markazi. Markazi bo'lgandan keyin bu yoqda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana to'rtta tomonda fasadi bor. Mana. Ya'ni yozib qo'ygan yuzli, severniy, ya'ni janub, shimol, sharq, g'arb. To'rt tomondan fasad ko'rsatib beradi. Xo'sh, yuzliga o'taman. Yuzliga o'tgan holimda buni ko'radigan bo'lsangiz, etaj 01 и etaj 02 bor. Bu o'sha adreski shablonimizning ichida yaratilgan urg'un. Endi bu yerda yana o'zimiz yarata olamiz. Qanaqa qilib? Arxitektura qismida ko'radigan bo'lsangiz, ya'ni 10 tomonni o's bor. O's. Ya'ni o's bor, qarang, o's tepasida urg'un turibdi, ya'ni atmetka. Urg'unni olamiz. Bu joyda misol uchun 0 turibdi. 0 ni pastiga bosadigan bo'lsangiz, Revit o'zi avtomatik bilyapti-da, -1400 deb ketyapti. Ya'ni minus. Bu da, shu 1400, именно 1400 qanaqasiga, bu prosta hozir bunaqa qo'yganmi? Qani, buni 1400 da o'zim xohlagan joyimga qo'ydim. Uni keyin oxirida razmer qo'yib to'g'rilab olaman. Bunda. Qani, birinchi nuqtani qo'ydik, ikkinchi nuqtani olib kelaman-da, tortaman. Men bu yoqqa qo'yib qo'ydim. Ko'radigan bo'lsangiz, ya'ni -700 ga pastga tashlab berdi. Bu 0 dan pastga tashladingizmi, avtomatik -700 deb ketadi. Xo'sh, endi razmer qo'yib olamiz. Qani, razmerni qayerdan olaman? DI. Ya'ni hammasi o'zbek tilida. DI. DI? Tak, u DI ni klaviaturani terish kerak, DI komandasini bossangiz, bizga razmer chiqazib beradi. DI. DI. Bu lotincha DI. DI. Qarang, bosdi, birinchi urg'unga men etaj -7 ga bosdim, urg'unni olib keldim. Men razmer olib olyapman. Razmerni qo'yish uchun men razmerni olib oldim. Mana bu ko'rayotgan bo'lsangiz, chiziqda turibdi, to'g'rimi? Mana shu joy istalgan joyga bossangiz, razmerni qo'yib beradi. Ya'ni to'xtatib beradi. Xo'sh, endi bizda buni oladigan bo'lsak, qarang, hozir men buni razmerini, ya'ni o'zgartirishim kerak. Buni o'zgartirish uchun men ustiga 2 marta bossangiz, bu boshqa nastroykasi kelib chiqadi bizga. Razmerni tekst. Buni nima qilish kerak? Ya'ni birinchi qaysi urg'unni o'zgartirishimiz kerak. O'sha urg'unni birinchi o'rinda bosamiz. Mana bosdim, o'zgardi, to'g'rimi? Endi bu yerga bosadigan bo'lsam, nima bo'ldi? Razmer bizga ishlab berdi. Mana. Buni o'zini ustiga bosadigan bo'lsam, bizga boshqa narsa kelyapti. Urg'unni ushlab keyin ustiga bossam, razmer nima qilyapti? Chiqazib beryapti. To'g'rimi? Bizda atmetka necha edi? 1200. Ya'ni -1200. To'g'rimi? Aniq bilmayman, o'chirib. Xo'sh, 1200. Xo'sh, pastga tashlab oldim, sokol, ya'ni 1200. Shu bo'ldi, qo'lda kiritdingiz, короче. Pastga tushirib berdi. Endi qarang, xo'sh, buni o'zgartirmoqchi bo'lsak, etaj 02 ni buni o'zgartiraman, misol uchun 3300. Endi qarang, bu birinchi etaj uchun. Endi ikkinchi etaj uchun urg'un tashlab olaman. Ya'ni o'sha arxitektura, ya'ni o'sga bosaman. Arxitektura o'sda. Mana bu joyda o'sha ikkinchi etaj uchun olib ketyapmiz urg'unni. Xo'sh, qarang.
Endi bizda mana shu joyda hozir tushuntiradigan bo'lsam, mana doskaga chizib, 700 mi dedi, doskaga 400 mi bilmayman. hozir uni ko'rib olamiz, qarang. Endi bu yerda mana bu regelli отметкасы. Etaj 02 3300. Endi mana bu turibdi, etaj 04. Buni olamiz 30 sm deb olamiz. Ya'ni buni oldik, sababi mana bu etaj 04imiz ikkinchi etaji чистый pol bo'lib qoladi. Buni nomini o'zgartirib qo'yamiz, ya'ni etaj 2. Ya'ni bu yerda 02, bu yerda 2. Qarang, bosgan vaqtimda etaj 2 bosdim, bizdan da и net deb so'rayapti. Да, переименовать соответствующий видео. Ну да. Qarang, bu yerda sababi mana bu yerda ko'ryapsiz, etaj 04 turibdi. Mana shu nomini etaj 2 ga o'zgartiraylikmi deyapti. Biz kerak, men etaj 2 ga o'zgartirdim. Tushunarli? Xuddi mana shunaqa qilib olib ketamiz. Mana anaqaga. Qarang, hozir biz boshlayotgan ishimiz bu 6 qavatli domba proyektini boshlayapmiz. Ya'ni arxitekturada boshladik. Qarang, bizni hozir bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, tepa qismini oldik, to'g'rimi? Endi yerni aniqlab olaman. Ya'ni bizning yerimiz отметкасы 1200 ekan, bu yerga yozib olaman, ya'ni yer deb. Yer bosdim, bu yerda ham nom avtomatik o'zgaradi. Endi podvallikini nima qilib olaman? Podvalni urilini tashlab olaman. Xo'sh, podvalimiz ya'ni etaj 0imizdan 3 metr ekan. Ya'ni podvalimiz etaj 0imizdan 3 metr. Ya'ni urilni ushladim, bu yerga kiritaman 3 metr. Mana. Buni ham nomini o'zgartirib qo'yaman. Podval. Mana. Ya'ni nomini nima qildim? O'zgartirib qo'ydim. Bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, hammasini nima qildik? Ya'ni urilni to'g'rilab oldik. Xo'sh, endi etaj 01 ga o'taman. Ya'ni etaj 01 ga o'tib chizishni boshlayman. Ya'ni yerdan o'z podvaldan chiqib kelamiz, to'g'rimi? Podvaldan chiqib keladigan bo'lsak, qarang. Bu yerda chizishimiz sal muammo bo'ladi. Sababi nimada? Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'rtada liniya bor. Ya'ni o'sha ishlash oynamizning markazi bu. Bu podvalda ko'rinmaydi. Faqat yerda bo'ladi, etaj 01 da bo'ladi. Ya'ni etaj 01 ga chizib olib, etaj 01 bilan podvalni plani bir xil bo'ladi. Ya'ni tushib keladi. Etaj 01 da nima bo'lsa, podvalga ham o'sha narsa tushadi. O'shaning uchun yerdan boshlasak ham bo'ladi, etaj 01 dan boshlasak ham bo'ladi. Farqi yo'q. Ya'ni yerdan boshlab ketaman. Получается уже, значит, и yerri ham отдельный anaqasi bor, podvalda ham отдельный vkladkasi bor. Shunday. Xo'sh, endi bu yerda chizish boshlayman. Ya'ni nima qilaman? Birinchi o'rinda o'slarni tashlab